Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi brifingda O'zbekiston Respublikasi Sport vazirligi tomonidan korrupsiyaga qarshi kurashish yo'nalishida amalga oshirilayotgan ishlar xususida ma'lumot beramiz. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2024 yil 22 yanvardagi yoshlar siyosati va sport sohasida davlat boshqaruvi tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi PF18 son farmoniga asosan Yoshlar siyosati va sport vazirligi negizida sport vazirligi tashkil etilib, vazirlik faoliyatining ustuvor yo'nalishlari hamda tashkiliy tuzilmasi tasdiqlandi. Xususan vazirlikning korrupsiyaga qarshi kurashish va huquqiy nazorat bo'limi tashkil etildi. Korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha davlat dasturlari va yo'l xaritalari asosida vazirlikka yuklatilgan barcha vazifalar yuzasidan aniq chora-tadbirlar ishlab chiqildi va ular belgilangan muddatlarda amalga oshirilib kelmoqda. Davlat xaridlarini amalga oshirish tartibi, vazirlik va uning tarkibiy tuzilmalaridagi barcha bo'sh ish o'rinlari haqidagi ma'lumotlar ochiq ma'lumotlar sifatida vazirlikning rasmiy saytiga joylashtirilib kelmoqda. Byurokratik to'siqlarni, korrupsiyaviy xavf-xatarlar va inson omillarini qisqartirish maqsadida kadrlar bilan ishlash yo'nalishidagi faoliyatni Argos.uz elektron bazasi orqali amalga oshirish joriy qilinib, ishga qabul qilish, hujjatlarni rasmiylashtirish, tarkibiy tuzilma, shtatlar, lavozimlar va xodimlar to'g'risidagi ma'lumotlarni to'plash hamda ularga ishlov berish, kadrlar bo'yicha ma'lumotlarning elektron arxivini yuritish, rahbar kadrlar uchun belgilangan zaxiralarni shakllantirish hamda inson resurslarini boshqarishga oid boshqa faoliyatlar ushbu elektron platforma orqali amalga oshirilib kelmoqda. Vazirlik tizimi tashkilotlari va sport ta'limi muassasalari faoliyatini muvofiqlashtirish hamda nazorat qilishda inson omilini qisqartirish maqsadida ERP Sport yagona elektron boshqaruv tizimini amaliyotga joriy etish bo'yicha buyruq qabul qilinib, yo'l xaritasiga asosan 24 ta yo'nalish bo'yicha xizmatlar bosqichma-bosqich amaliyotga joriy etilmoqda. Xususan, ERP Sport yagona elektron boshqaruv tizimi orqali masofadan turib nazorat va xavfni tahlil qilish yo'lga qo'yildi. Tizimdagi ma'lumotlar asosida guruhga biriktirilgan sportchi va trenerlar, razryad va unvon berilgan sportchilar, sport pasporti berilgan sportchilar, malaka sertifikati va toifasi berilgan trener, yo'riqchi, uslubchi hamda hakamlar haqidagi ma'lumotlarni masofadan turib tahlil qilish imkoniyati yaratildi. Sport vazirligi tizimida budjet mablag'larini maqsadli va samarali ishlatilishini ustidan monitoring va nazorat tizimini o'rnatish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Hisob palatasi, Bosh prokuratura, Iqtisodiyot va Moliya vazirligi hamda Sport vazirligining qo'shma qarori qabul qilindi hamda ushbu qo'shma qaror bilan yo'l xaritasi tasdiqlandi. Qo'shma qaror ijrosini ta'minlash maqsadida vazirlik tizimida budjet mablag'larini maqsadli va samarali ishlatilishi ustidan masofaviy tarzda monitoring va nazoratni olib borish bo'yicha vazirlikning situatsion markazi tashkil etildi. Bunda situatsion markaz faoliyatida mavjud axborot tizimlari hamda hisob palatasining elektron ma'lumotlar bazasidan foydalanilmoqda. Sport vazirligi tasarrufidagi sport ta'lim muassasalarining 2024 yilgi shtat jadvallari va smeta xarajatlarining amaldagi me'yoriy hujjatlarga asosan to'g'ri tuzilishi, tasdiqlanishi, samarasiz va ortiqcha xarajatlarni maqbullashtirish, budjet to'g'risidagi qonunchilik hujjatlarining buzilishi holatlari profilaktikasi va ularni oldini olish bo'yicha mavzuli o'rganishlar o'tkazildi. O'tkazilgan o'rganishlar natijasida 24 milliard 551.5 million so'mlik maqsadsiz va samarasiz xarajatlarning oldi olindi. Masofaviy nazorat axborot tizimi orqali aniqlangan mablag'larning noqonuniy sarflanishi ehtimoliy xavflari va ularni bartaraf etilishi yuzasidan Sport vazirligiga ish haqi hisoblanishi va to'lanishi bo'yicha 525 ta, davlat xaridlari bo'yicha 4227 ta, jami 4752 ta xavflar kelib tushgan bo'lib, shundan o'rganib chiqilgan holda nazoratdan yechilganlari soni 2774 tani tashkil etdi. 888 ta vazirlik tizimiga kirmaydigan tashkilot risklari nazoratdan yetish uchun hisob palatasiga yuborildi. 1090 ta xavf bo'yicha o'rganish ishlari davom ettirilmoqda. Korrupsiyaga qarshi kurashish ishlarining
samaradorligini oshirish va amalga oshirilayotgan ishlarni aniq mezonlar bo'yicha yo'lga qo'yish maqsadida 14 ta asosiy ichki idoraviy hujjatlar, xususan vazirlikning korrupsiyaga qarshi kurashish siyosati, korrupsiyaviy xavf-xatarlarni baholash uslubiyoti yangilandi va amaliyotga tatbiq etildi. Vazirlik tizimida korrupsiyaviy xavf-xatarlarni bartaraf etish mexanizmlarini takomillashtirish maqsadida vazirlikning barcha funksiyalari korrupsiyaga qarshi kurashish agentligining e-antikor uz platformasi orqali baholandi. Yuqori va o'rta darajadagi funksiyalardagi korrupsiyaviy xavf-xatarlarni kamaytirish yuzasidan platformada chora-tadbirlar dasturi va xavf-xatarlar yuqori bo'lgan lavozimlar ro'yxati avtomatik tarzda shakllantirildi. Xo'jalik yurituvchi subyektlar tomonidan davlat xaridlari bilan bog'liq tuziladigan shartnomalarda majburiy ravishda korrupsiyaga qarshi qo'shimcha shartlar kiritildi. Kontragentlarni tekshirishga oid yo'riqnomaga asosan vazirlik bilan shartnomaviy huquqiy munosabatga kirishgan kontragentlar tekshirib borilmoqda. Bundan tashqari markazlashgan masofaviy audit avtomatlashtirilgan axborot tizimi tomonidan yuborilgan risklarni o'rganish orqali quyi tuzilmalarda 3 ta umumiy qiymati 365 million so'mlik xarid shartnomalarida davlat xaridi noto'g'ri o'tkazilganligi aniqlanib, ushbu shartnomalar bekor qilindi. Vazirlik tizimiga ishga qabul qilinayotgan nomzodlarni nazorat qilish bo'yicha yo'riqnoma ishlab chiqilgan bo'lib, ishga qabul qilinuvchi nomzodlar mazkur yo'riqnoma talablariga asosan o'rganilmoqda. Shuningdek, vazirlik va tizim tashkilot xodimlarining korrupsiyaga qarshi kurashish sohasidagi bilim va ko'nikmalari doimiy ravishda oshirib borilmoqda. Xususan, o'tgan yarim yillik davomida tizim tashkilotlarida 319 ta uchrashuv, davra suhbatlari, 46 ta anonim so'rovlar tashkil qilindi hamda 240 ta profilaktik suhbatlar o'tkazildi. O'zbekiston davlat jismoniy tarbiya va sport universiteti va uning filiallarida 2022-2023 o'quv yilidan boshlab korrupsiyaviy xavf-xatarlarni oldini olish maqsadida kasbiy ijodiy imtihonlar to'liq raqamlashtirilgan holda real vaqt rejimida maxsus dastur orqali baholab kelinmoqda. Joriy yildan boshlab esa vazirlik tizimidagi 40 ga yaqin sport ta'lim muassasalarida kasbiy ijodiy imtihonlar ham xuddi shu ko'rinishdagi baholash tizimiga o'tkazildi. Mazkur tizim sport ta'lim muassasalarida sinovlarni adolatli, shaffof va asosiysi korrupsiyaviy xavf-xatarlardan xoli tarzda o'tkazilishini ta'minlamoqda. Sport vazirligiga 2024 yilning 1 yarim yilligi davomida korrupsiya faktlariga oid jami 47 ta murojaat kelib tushdi. Mazkur murojaatlar belgilangan tartibda ko'rib chiqildi. Shulardan 21 ta murojaatni o'rganish natijalari yuzasidan to'plangan hujjatlar huquqiy baho berish uchun huquqni muhofaza qiluvchi organlarga yuborildi. 19 tasi o'z tasdig'ini topmadi. Bitta murojaat takroriy bo'lganligi uchun tugatilgan. 3 ta murojaat O'zbekiston Respublikasining jismoniy va yuridik shaxslarining murojaatlari to'g'risidagi qonun talablariga asosan Bosh prokuraturaga yuborildi. O'rganish natijalariga ko'ra 3 nafar xodim bilan tuzilgan mehnat shartnomasi bekor qilindi hamda 79 nafar xodim bilan alohida profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Ushbu davrda o'tkazilgan xizmat tekshiruvlari natijasida 701.5 million so'mlik moliyaviy xato va kamchiliklar aniqlandi. To'plangan hujjatlar huquqiy baho berish uchun Bosh prokuraturaga yuborildi. Shuningdek, 2 nafar rahbar xodimlar bilan mehnat shartnomasi bekor qilindi. 6 nafar xodimga nisbatan intizomiy jazo chorasi qo'llanildi. Vazirlik va uning tarkibidagi tuzilmalar faoliyatining barcha sohalarida korrupsiyani oldini olishga doir chora-tadbirlar, xususan bu kabi huquqbuzarliklarni o'z vaqtida aniqlash, ularga chek qo'yish, ularning oqibatlari hamda imkon beruvchi sabablar va shart-sharoitlarni bartaraf etishga qaratilgan ishlar izchillik bilan davom ettirilmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat.